Sizler ne deyseler de bize sual bir vat dedi. Ana, asosiy qo'rqadigan tomondan boshladilar. O'g'il bormi? Kimda u? Kelindami? Kelinda. Ha. Bilmayman, qaynona bilan ham yashasam ham qanaqadir bir-birimizga yaxshi munosabat qilib, bir-birimizni tushunib, mana shunaqa oilani xohlaydi. Ona boladek bo'lib ketsanglar. Da, xuddi mana shunaqani. Buni qaynonani kelib olib ketishi, olib. Olib ketishi, olib kelib qo'yishi seni bo'shligingdan. Muzika, muzika zvuchit. Men hozir masalan mana shu kafkascha shashligi bor, kartoshkasi bor, hamma narsasi ichida asarti, bir chiroyli taom yegim kelyapti desalar, nima qilasiz va kimga murojaat qilasiz? Nima deb javob berishni bir xilda bilmay qolasan-da? Ingliz tili, koreys tili, rus tili. Ya endi to'g'ri zo'r savol bo'ldi. No, yaxshi ma'nodada. Pulingiz ko'p bo'lsa, например, xohlagan narsalaringizni olasiz, yeb, ichib yurasiz, sayohat qilasiz, dunyo ko'rasiz. Pul shu, конечно же, имеет значение. Ey, dunyoni 10 ta psixologini olib kelib qo'ying. Men odamni bittagina, muhabbat. Oila degani bu bozordagi bugun olib kelgan kalish emas. Sen bunu bugün ayağımda doğru kelimede deyip ertek almıştırsan, bolam. Ona çok getkeni yakşı. Başka bir hap getirdin mi bolam? Şarfla tokuyam ben. Çakalala ya anakala, ayak kimceleri. Ha, bor bolsun kaynana can YouTube'a. Ham, kim tikadı? Gördünüz mü? Uyumge kelad dedi ki. Ha. Demek, işi bor. Hayotda o'ziga mos juft topib, baxtli bo'lish istagidagi 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan insonlarni haftaning har dushanba kuni soat 10:00 da shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanaliga yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etish uchun taklif etamiz. Har qanday soxta Telegram botlariga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Menga haqiqiy oila kerak. Haqiqiy baxt kerak, haqiqiy do'st kerak. Xo'sh, haqiqiy oila, do'st. Ularning sirati va surati qanday bo'ladi? Bu haqida dastur so'ngida. Hozir esa azizlar, biz xush kayfiyat bilan xonadoningizga tinchlik va halovat tilab, taqdirlar, adashishlar va to'g'ri yo'lga tushish va aynan mustahkam oila qurish borasidagi yor-yor dasturi efirda ekanligini yana bir marotaba eslatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Hammalarga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Va albatta xush kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshlar ekanmiz, hurmat va e'tirof bilan bugungi hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Vertera kompaniyasiga, Mudo Concept mebellar uyiga va albatta Validam liboslar do'koniga-yu, shuningdek ko'rinish uchun esa Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va dasturimizga taklif etilgan kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz azizlar. Marhamat, keling. Ahmedov Fahriddin 31 yoshda Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Asli kasbi elektrik, lekin hozirda maktabda qorovul bo'lib ishlaydi. Ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra, ayolining tinimsiz arazlari va doimiy ravishda uyiga ketib qolishi sabab u bilan ajrashgan. Sardorbek ismli o'g'li bor. Hozirda u sobiq ayoli bilan birga yashaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i oilasiga mas'uliyatli, ota-onasini hurmat qiladigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Yakşımasız Fahri'dan. Toshkent şahını kayardan geldiniz. Beş kayrağaç. Beş kayrağaç. Üçte be. Neçin sınıf geç okuduyuz? Dokuz. Dokuz okuduyuz ki yıl kalejge kirdiniz mi? Kalejde. Kaysi kalejde? Aktepe'de. Fahri'dan can neçin yıl yaşadınız durmuş ortağız bile? Şey, 25'te anakı gelme. 25'te uylandıyız. Ha. Hazır. 31 be hazır. 6 ay olmuş ama kalıcı geldi. 6 ay buldu acıra geldiğinizde. Demek ki 25'te uylanken bu seyiz. 6 yıl yaşamışsınız ya. Sen bu seyir. 31 bu seyir. Bu seyir gerek değilsiniz mi? Şakay şakay. Ya, azizler. Siz netçi yılını soramayın. Demek ki acıraştın. Ya yani o şey yıllı içinden bulup aramız değil. Mesela 6 yıl yaşayıp farzant doğulmadan bu seyir. Demek ki farzantsızlık tüfeğli. Sababı yem uşanına gelip çıkarttı. Farzant bu 5. 5 yaşlı var. 5 yaşlı? Ama var ya no. Kızız mı oğul mu? Oğul. Oğul var mı? Kimde o? Kelinde mi? Kelinde. Ha. Hoş. Fahri'dan. Maktabda kuruklaş hizmetli işlerisiz. Ha ha ha. Neç bile oylik olasız? Oylik. Bir yarım milyon ne? Bir yarım milyon? Hı hı. Hop. Yetadı böyleyiz mi? Ne be? Yetadı mı bir yarım milyon? Yendi.
Yani iş var endi. Ya başka iş var mı? Başka var endi. Muhabbetxon bunu korkulaştan taşkari yana işi var. Haftada bir iş gün işi siz. Ya işte ya ne kadar kalsın. Mantaş olup kalsın. Mantaş? Hı, işte doğulda bir yol kalır. Maktabı ozuda. Maktabı ozuda. Düşünürlük. Demek ne iş gün karavulliyde işliyiz. Bu endi karavulliydi değil mi? Korkulaş. Nasıl keç peyt? Orada ne geçti? Ya her günü mü? Her günü ha. Her günü geç kurun işliyiz. Ev taraf geçe. Noç noç. Aynı ki kendi. Ben hiç kim yamalamayayım ben. Aha. Hemen almadın birisin, yani doğru yol görsatışı hareket kılalımız. Şimdi bu, her gün işlemen de attı. Keç kuru. Değil mi? Keçesi de. Aş. Baba da, hüylense. Bu ne için çifengi var adı hüyge? Ana. Asasiye korkadegen tomandan başladılar. Doğrusu. Vakt bu sef, olamaz. Şu vaktli kalab de. Ya endi to'g'ri zo'r savol bo'ldi. To'xtam Murod aka hamisha ota bo'lib yondashadilar hayotda. Aha. Endi agar ona bo'lib. Muhabbat qilaman. Agar ya bu ishimni ham davom ettiraman deydigan bo'lsa, o'sha 1.5 million ham yo'q. Ha. Bu yo ishimga bormasam bo'lmaydi desa, yana 15 kun 20 kundan xotin ham yo'q. Xotin ham yo'q. Har kun kechasi bitta o'zi qolsa. Nima bilan tugaydi bu? Hayot nima bo'ladi keyin? Hayot. İşinizi uzgartırış niyetiniz var mı? Var. Var mı? Ha, ne iş kılışız mümkün? Karavullik'ten taşkarı. Bana mı diyor? Nasıl şey ha? Koşumça pül kança düşüyordu misal için? Koşumça şey yok. İkiye barattı ha? Bir ayda 2 milyonga yetedi mi? Ondan kopay mıydı mı? Yok. Ha, kıyın değil bunga yaşayış, doğru mu? Elbette, elbette. Nema sebepten ki acerak kaldız. Bana şu inleme geliniz yokmadı mı? Yapımız gelmeye koşulmadı. Oysa o kütü oldu, o kütü oldu. Siz yapmamalarınızdaki kanak bir koşulsun gel. O kütü oldu, oysa keçbet, o kip koyar şu. Ana, Fakhrdin. Ne mi yapıp getip koladı? Yok, o kütü oldu, yaksı. Toy poy olsa, sen o kütü koyar. Ne kıladı? Toy poy olsa, o kütü koyar. Ya toy poy olsa, böyle yapıp getsin. Harkın yapıp getsin. Yani yaksı. Başka bir yapıp getirdim o böyle. Ama o kütüp kaptı. Kap getirdik o bana. Şey keşfet, o kütüp koyadı yani yeterli bir an kütüp koydu. Şuna kadar attı bu. Ha ne kadar şuna kadar. Yalnız kız mıydı? Yalnız kız mıydı? Bitti. Başka balayı yok muydu ailede? Ya şu bitti kız değil. Bitti kız ha, o şan içiyor. İçki yok bugün de madimiş kız sizden. Ya ya. Bunda gelişiyle kurtarla. Gelin. Bunu kaynananı gelip hap getişe oğlum. Hap getişe, hap getişe, koyuşe. Sana boş giyinler. Topa doğru. Sana boş değil. 100% koşulamaz. Sen prinsipal neyi bulmaksan. Yok hakka. Bunu geri vergen misiniz ki oynatken hapke bastı mı? Ben uyuyayım ki. Sadece bir oğa kapırı bak kaynana ki. Kaynana kozu kaç kıtardı. İkinci kemastı. Ya boş kemastı kaynana. Ya mayaka. Otaneyiz var mı? Otanem var. Ana o his yetişler keliydi. Otanem var. Kaynana boş kemastı. Sen ne boş geldin? Şu ne diyeceksin? Şimdi ayolla. Ayolla ne kılamıyor da çıkışamıyor da. Çıkışamayacağım mıyız? Gap da böyleyemeyiz. Gap, şey, yaplaşamıyor değil mi? Yerge teyip gitti mi? Ya, yok, hatta yani yok. Şey, acıştı, şey, balı önünde tuttu kaldı. Balı? Bunda? Aliment tuğluyusuz. Aliment tuğluyum ha. Yaşımızda git korba değil mi hiç? Ha, yok. Yani bizim yor yor dasturga geldiniz mi bize karab? Yordam sorab, biz sizni har tomonlama hozir to'xtamurodaga salgina bolani tebratib qo'yishimiz kerak. To'g'ri. Men yaxshi ko'rdim Faxriddinni. Odobi yaxshi. Odobi yaxshi. Odamga tik qarab gapirmas ekan, lekin degan joyi bor. Hamma narsa me'yorda bo'lishi kerak. Xo'pmi, oltin o'rtalik. Kelishdiga? Qizlarni qaysi xarakterini yoqtirasiz? Shu uyim joyim degan. Uyim? Joyim. Faqat shu ikkalasini aytsinmi? Ota-onam, hurmat qilsa. Siz ota-onangizni yashaysizmi hozir? Boshqa odam bormi yana? Aka-ukalar bor. Kim bor? Uylanmagan. Uylangan? Uylanganmi? Uni ham birga yashaydi. Yana? Ikkita o'g'il. Endi uylansangiz ota-onangiz siz bilan qoladimi yo ukangiz bilan yashaydi? Yo, obshiy o'tiramiz. Bitta hovlida turasiz. Bitta hovlida turamiz. Obshiy. Sizga alohida joyingiz bor. Ikki xona ham bo'ladi. Ikki xona ham bo'ladi. Qop, savolingiz bormi yana? Doktor Martik, Fakhrdin gel. Fakat taklifim olmamış. Joyunu sorabilirim. Fakhrdin videoya ne etti? İki kona uyu verilgen eken, bunu gecdetirgen. İki kona uyu verilgen, ota ona bar. Bar.
Hop, endi hozir bitta ayolim bilan 5 yil yashadim deding, 6 yil. Bitta bolam bor deding. Endi shu bilan ajrashib ketibsan. Ajrashganing sababi hozir yana savol bersam, onasi buna qildi, onasi buna qildi deysan. Endi onasi yo'q kelinni qatan topib beraman senga. Endi yaxshi inson bo'lsin deng. Onasi bo'lsin. Shu uchun aytadi-da, onasini ko'rib, qizini ol. Qizini ol. Endi men shu onalarga tushunmayman. Ha. To'y qilasan, qizim baxtli bo'lsin deysan, ora kunda aralashaverasan. Qay qizim yaxshisa, bugun nima yedik? Shunaqa gaplar bo'lmaydi-da. Hay bolam, o'sha yerda tup qo'ygin, palay yozgin. Qo'y gapirma. Men eshitmayman, quloğim garang. Men opam rahmatli eshikdan qaynanam deb kelsa, o'chir ovozingni. Eshitmayman qaynanani girdilar. Qaynanani umma eshitmasdilar. Men uyimga qaynanangdan, onangdan shikoyat qilib kelmagin. Faqat yaxshi gap gapirgin. Bir xil onalar mana qizim baxtli bo'lsin desin, navaram xudoya otali onali bo'lsin desin, qanaq qilib har kuni jur o'yga deb olib ketaversa. Endi bunaqa onalar ham. Qaynanangizdan. Qaynana nimasi bor? Ikkinchi tomoni bor-da, mana shuni aytmoqchi edim. Balki och qolgandir o'yingizda. Ya, och. Ayting. Ayting. Bu deganiki, hali o'sha qaynanasi gapirganda onajon yoki oyijon bu men buni eriman. Ha? Mani ixtiyorimdagi qiz bu. Nima qilganingiz bu? Agar men yoqmayotgan bo'lsam, meni hozir olib keta qoling. Deb nega 1 yil aytmaysan? Ne 6 oyda aytmading? 5 yil. Qaynanangni tili 5 yildan keyin chiqmagandir. Yo'q. Xo'sh, juda jiddiy zo'r savol bo'ldi, To'xtamurod aka, lekin bilasizmi? Bu Faxriddin bunga qanaqa hozir javob beradi bilmadim. Javobingiz bormi? Yo'q, javobingiz yo'q. Omin opa, To'xtamurod aka, nima deb o'ylaysizlar? Keyingi paytda mana shu biz qanchalik oilalarni mustahkamlash, ajralish bu yaxshi narsa emasligi haqida qanchalik ko'p gapirmaylik, shu ajrashishlar ko'payaptimi, kamayaptimi? Ajrashishlar ko'payapti. To'xtamurod aka, sizning chechi. Telefon omon bo'lsa, ko'payveradi. Ana. Bilasizmi nima uchun Omin opa? Esingizdami, mana sizni o'zingizda hayotdagi hayotingizdan misol keltiraylik. Chimildiqda ko'rishgan birodarlar. Hozir aytadiki, 2 oy sinasin, 3 oy sinasin, 1 yil sinamaydimi? Bir yostiqqa bosh qo'yib turib, xotin boshqa, er boshqa tomonga yurishini kim bilmaydi? Bolam, shu sani Faxriddinjon Alloh tomonidan bergan senga bu ne'mat bu. Jufti halolli. Jufti halolli. Shunga endi boram. Olib kelganini shukr qilib yeysan. Mana senga yordam. Avvallar endi berishgan shunaqa yordam. Bo'ran yetim bo'lmasin. To bir yil oila o'zini ko'tarib olguncha har ikki tomon qarashgan. Mana shu narsalar yo'qolib ketyapti. Bu albatta mening shaxsiy fikrim azizlar. Mana shu narsani agar biz yana qaytaradigan bo'lsak, mana shu ajralishlar kamayadi. Va eng asosiysi, yana bitta taklifim bor. Gapim quruq bo'lmasligi uchun har bitta oila ajralayotgan paytda qaynonaga juda katta shtraf qo'yish kerak. Chunki shu o'g'lini shu tarbiyala olmagan. Bilasizmi? Ana shundagina ajrashishdan oldini olinadi. Yo'q. Ha, qaynona jonlar, meni yomon ko'rdinglar. Qaynonaga toshbo'ron qilasizlar. Qaynonaga shtraf bo'lmaydi bu. Ha. Masalan, 10 ta qaynona kelinidan narber bo'ladigan bo'lsa, ha. Bitta qaynota shular taraf bo'lib qolishi mumkin. Mumkin. 10 tadan bittasi. Lekin u biz gaplashgan bitta gap bor. Mana masalan hozir so'rashim mumkin, uylanganingda kelin mol-mulk bilan keldimi yo o'zi keldimi? Keldim. Mebel to'yibdi. Endi qarang, yaqindan mana shu 4 yil 5 yil orasida to'xtatildi. To'xtatildi. Hozir uylanaman degan nechta kuyov bolalarni og'zidan eshitdim. O'zi olib keladi. O'zim shkaf ana qoldim, stolni oldim, ana qan tayyorlab qo'ydim. Kiyimini olib kelsin deydi. Men kiyim 4 ta 5 ta bo'ldi. Endi qaynanalar ilgari mol-mulk bilan kelgan kelin kelajakda gaplashganmiz bu temada. Mol-mulk bilan keladi, ikki to'yni to'ldiradi. Boshqa qiladi. Toshkentda sharoit bo'yicha aytaman, men viloyatda bilmayman. Endi qaynana o'sha to'yga qilgan xarajatini biladi xolos. To'g'ri. Bu ham hali eri olib kelgan qaytgan to'ylar bilan yopilib ketadi. Hech narsa qilmaganday o'tiribdi qaynana. Ertaga bir narsa desa, surbatda. Onasi o'tmagan nima beraman deydi boshida. Ana. Mana shu gapni kim aytadi, To'xtamurod aka? Qaynana aytadi. Qaynana aytyapti-da. Mana shu gapni qaynana aytyapti, azizlar. Bu bejizdan aytilmayapti.
qaynanaga shtraf solish kerak. Chunki doktor Murod aka, hozir zo'r gapni aytdingiz. Men aytamanki, uchalamiz bir xil gapiradigan bo'lib qolganmiz deb. Nima uchun? Chunki mana shu tag zaminida tarbiya onaniki turibdi-da. Agar qaynata bir-birlash aralashadi deyapsiz-ku, doktor Murod aka. Undan birini biladi. Endi esa Faxriddinjonni bo'lmasam bosh qotib qoldi. Bu majlisga kelib qoldimi? Yor-yor dasturga kelib qoldimi? O'zi ham hayron. Lekin kerakli gap bo'ldimi yo'qmi Faxriddin? Bo'ldi, bo'ldi, xolos. Kerakli gap bo'ldimi? Bo'ldi. Xo'p. Endi bo'lmasam kellikka nomzodimiz chaqiramiz. Sabina Saidova Toshkent shahrida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan. Hozirgi kunda madaniyat institutida aktyorlik yo'nalishida ta'lim oladi. O'qishdan bo'sh vaqtlarida turli seriallar, telenovellalar, reklama roliklarida suratga tushadi. Yiqilsang ham tushkunlikka tushma, o'rningdan tur va o'z yo'lingda davom et degan so'zlarni hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i aniq maqsadi bor, intiluvchan, ayolini qo'llab-quvvatlaydigan jasur inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sabina, Toshkent shahrini? Chilonzor. Chilonzor tumanidan. Chilonzor tumani. Chilonzor tumanidan. Turmushga chiqmagansiz? Yo'q. 21 yosh. Ha. Ehe, ertaga sovchi bo'lib o'tib ketadi uyingiz. Ha, oilada nechta odamsiz? Oilada 2ta. Opam, Iman. Opangiz turmushga chiqqan? Da, chiqib olganda turmushga. Yaxshi yashashadimi? Ha, yaxshi. Juda ham bir o'zlarini, jufti halollarini topganlar. Bir-biriga o'xshashib ham ketadi dunyo qarashi. Pochchangiz bilanmi? Da, pochcham bilan. Qaynanasi bilan qanaqa kelishadi Sabina? Qaynana bilan, например, opam unchalik kelishmovchilik bo'lmaydi. Qanaqadir birga yashashadimi? Ha, birga yashashadi. Yaxshi, bolasi bor. Bolasi da endi yaqinda. Nimadir opangiz orzu qilsa qilavering menga nima dedim? Da, qanaqadir podderjka bor. Xuddi ona bilan qizdek, ona bilan boladek suhbatlashishadi. Aha. O'shanaqa oilani xolisiz. Juda ham mana havas qilaman, shu niyat qilaman. Qani edim, mana shu bilmayman, qaynona bilan ham yashasam ham qanaqadir bir-birimizga yaxshi munosabat qilib, bir-birimizni tushunib, mana shunaqa oilani xohlayman. Ona bo'ladek bo'lib ketsanglar. Da, men shu o'ylayman, shunaqa fikr bor, shu juda ham bir xil oilada bolasiga qattiq turadi, o'zini fikrini prem anaqa qiladi, singdiradi, i bola uje o'z bo'lgandan keyin o'ylaydi, a mani anaqamchi, fikrimchi deb o'ylab qoladi, i o'zini o'ziga yoqadigan ish bilan ham shug'ullana olmaydi deb o'ylayman, i bu oila ham qurmoqchi bo'lganda qanaqadir uyalib, anaqa bu. Oila qurganda ham hattoki Sabina ayrim bir xonadonlarda boshqa to'xtam o'rtaga senga yoqdimi shu? Nimasi yoqdi? Bizaga yoqmadi. A kim yashaydi to'xtam o'rtaga? U yashaydimi, ota-onasi yashaydimi? Mana shu tomonlarga ham to'g'ri, ota-onalarni hamisha tanloviga gapirish mumkin emas. Lekin baribir farzandlarni ham sargina qalbiga, ko'ngliga quloq qo'yish kerak. O'zining yeni bor bolalar. Bir xil bolalar aytadiki, meni yoshligimdan istagan yo'limda yurishga ruxsat bermagansizlar. O'shanchi men o'zim tanlagan kasbimga ega bo'la olmadim. Bu senga bo'lmaydi, bu senga bo'lmaydi, bu senga bo'lmaydi desa, hech narsa unga bo'lmaydi. To'g'ri. Ha, to'xtam o'rtaga. Endi qizimizam juda aqlli qiz ekan. Bizaga aytardiki ota-onamiz. Xo'sh, suvni loyqa etmagin ko'chadagi deb. Yo'q, suvga tupurma. Suvga tupurma. Yeb turgan noningni tashlama. Ko'chaga otma. Chetga qo'yib qo'y. Mushuk, chuq, qushlar yeb ketar deyishardi. Keyin haligi xulosaki bunaqa gapdan juda ko'p edi-da. Bunaqa gapdan. Lekin o'sha paytdagi 60-yildan keyin, 55-yildan keyin tug'ilib o'sganlar hammasi aqlli, xushli bo'lib o'sgan. Hammasi. Chunki ota-onasi aqlli bo'lgan. Ana. Ana shu gap kerak edi. Ota-ona aqlli bo'lish kerak, chunki tarbiyachini o'zi tarbiyalangan bo'lishi bu juda katta gap. Endi o'shani aksi endi. O'sha 50-chi, 55-chi, 60-chi yilda tug'ilganlarning bolalari hozir 30 ga kirdi, 30 dan oshdi-da. Ular unaqa tarbiya ko'rmayapti. Sabab kamdan-kam, chunki otasiga o'rgatib ulgurmadi otasidan o'rgangan narsani. Masalan, men o'zim ko'zim bilan ko'rganman. Mashinada ariq o'tardi hovlidan, ko'chadan, mana shunchagina ariq.
Şundan adamlar su engeçip su içerdi. Bolla. Kesel. Poliklinika doktor diyen gap bo'lmasdi. Ana. Engeçip su içerdi. Anhorda çömülüp turgan joyga axlat tashalmasdiki bolla çömüladi bu yerda dedi. Keyingi paytda men o'zim ko'rganman, uyida qo'y so'yib terisini o'zini olib setkaga solib kelib anhorga otib ketayotganlar. Shunda cho'miladi bolalar. Shunda bolasi ham cho'miladi. Anhorni zaharlayapti odamlar bilib turib. Oqibat ko'tarilyapti oradan Sabina qizim. Sabina shuni aytmoqchi. Onangiz haqida gapiring menga. Oyam san'atkorlar o'zi. Kim? Bir sizlar bilishingiz kerak, Solih Rahimqulov bo'lardi. Oldingi multfilmlarni anaqa qilardilar. O'shalarni men navarasiman de, navaralariman. Va ularni qizlari bo'lardi. 14 yoshda уже ashli etish boshlagan, sahnaga chiqqanlar. Voyizlar. Da, dedushkam sababli chiqib yurganda shunaqa. Ashli etib qiziqib, yana 4 ta tog'alarim bor. Ularni 4 ta o'g'illari shu san'atga qiziqib yurishgan. Yashang. Otasi o'sgan qizmanda ko'rmaganman. Ota qanday bo'ladi Sabina? Lekin hayotimda onamga o'xshab masalan, doimo yo'l tutishni yaxshi ko'raman. Bilasizmi nima uchun? Aytaman, onangni hayotini o'yla muhabbat deyman. Shu inson qanchalik narsaga erishish uchun nimalardan voz kechganini sen o'zing o'yla deyman. Ey, dunyoni 10 ta psixologini olib kelib qo'ying. Men onamni bittagina muhabbat oila degani bu bozordagi bugun olib kelgan kalish emas. Sen bunu bugun oyog'imga to'g'ri kelmadi deb ertaga almashtirsang, bolam. Agar onam shunday qilmaganlarda bilasizmi? Mana qachon ajrashib ketgan bo'lardi. Gapni ochig'i. Ko'rdingizmi? Mana shu narsa onaning tarbiyasidan. Maktab qachon bitirgansiz? 2015 atrofida. Maktabda o'qiganingiz esingizda bormi? Ha, esimda. Nechta bola meni o'qiganingiz, nechta qizlar o'qigan esingizda bor? 45 ta bo'lardi. Taniysiz. Bir sinfda ya? Ko'pchiligini taniysiz, to'g'rimi? Da. Yaxshi o'qimaydiganlar ham bor edi-da? Bor edi. To'polonchilar ham bor edi-da? Bor. Yaxshi o'qiydigan bolalar ham bor edi. O'qituvchilar bor edi. Kuratorlar bo'lardi. Kurator qaysi bolaning uyiga borgan? Siz biladigan. Sinf rahbari? Sinf rahbari. Qaysi bolaning uyiga borib, siz o'g'lingiz yomon o'qiydi, siz o'g'lingiz to'polonchi deb qaysi o'qituvchini bilat borganim? Shu, qachta 3-chi sinfda o'qiganimda esimda bitta qiz bo'lardi. Juda ham kam kelardi maktabga. Ana qanaqadir obezpechenniy masatda ham yaxshi o'qimasdi. Shunga ularni uylariga borib kelgan, shu surishtirib nima bo'lyapti deb. Da, o'qituvchimiz. Sizlarga kelmagan. Hali men siz boyi gapingizga bitta misol keltirib beraman hozirki. Qanaqa o'zgarib ketdi tarbiya. Biz o'qigan paytda, bizdan keyin ham o'qigan paytda yomon bolalarni, to'polonchi bolalarni, ikkini ko'p oladigan bolalarni uyiga o'qituvchilar borardi ota-onasi. Borardi. Bolangiz yomon o'qiyapti, bolangiz unaqa o'qiyapti, bolangiz to'polonchi, palonchini so'kdi, palonchi bilan urushdi. Deb borardi, unikiga ham borardi, buniki ham borardi, ularni ota-onasi xabardor bo'lamizmi, telefon yo'q edi. Xabardor bo'lgandan keyin bolani tanobini tortib qo'yardi otasi. Ertaga yaxshi bo'lishi paydan bo'lardi bola. O'sha narsalar hozirgi 30 yil ichida yo'q. Telefonda o'tdi. O'qituvchi birranta bolani uyiga bormaydi. Tezroq dars tugasak ketsa-da. O'qituvchini o'zi zvona chalishni boriydi bo'lib qoldi. Azizlar, ketsa bolalar ketadi-ku. Ha. O'qituvchi zvona boriydi. Bulardan oldin chiqdi. Doktor aka, lekin uzr so'raymiz. Chunki azizlar, sizning orangizda ham chin ma'noda jonini Jabborga berib aytish joiz bo'lsa, ishlaydiganlari bor. Ha, hammasimiz. Ammo guruch ichida kurmaga bo'lganidek, tanaffusni qachon bo'ladi deb 10 marta soatiga qaraydiganlar ham yo'q emas. Shu uchun ham Sabinaning gapiga biroz qo'shilgan joyim ham bor, ammo qarshi turadigan joyim ham bor. Qaysi davr bo'lmasin, baribir o'sha o'zini har qanday vaziyatda ham ko'rsatadi Sabina. Gapingiz chala qoldi. Onam qo'shiq aytarmidir dedingizmi? Qaysi qo'shiqlarni ijro etganlar onangiz? Teatrda ishlaganlar. Yo, teatr, oyam teatrda ishlamaganlar. Ular muzikalni bitirganlar. Keyin Botir Zokirov konkurslarida ijro etganlar. Siz sizga ham o'tganmi shu? Da. Ha? O'tgan, talant o'tgan. Amo'tis payosh, tam
Da? Marhamat kızım. Музыка, музыка звучит. В небеса птицей поднялась. В синеву голубем летит и плывет. В небе не таясь. Вай! Қарын, мен шақсан маза қылдым. Қарын, onadan o'tadi Sabina Ahsalim. Ilohim baxtli bo'lsin. Rahmat. O'ziga o'xshagan chiroyli, qosh ko'zlariga o'xshagan chiroyli baxtlar kirib kelsin. Rahmat. Hech qachon ketmasin sizdan baxt. Kitob beringlar endi. Lekin siz uchun baxt nima qizim? Baxt bu oila. Aha. Siz yaxshi ko'radigan insonlar yoningizda bo'lsa i может, к сожалению, bu pul bo'lsa baribir ну, yaxshi ma'noda-da, pulingiz ko'p bo'lsa, например, xohlagan narsalaringizni olasiz, yeb, ichib yurasiz, sayohat qilasiz, dunyo ko'rasiz. Pul shu, конечно же, имеет значение. Bolalar bog'chaga borishga ayol kishining o'zida mashina bo'lsa, iloji bo'lsa. Iloji bo'lsa, no, baribir endi eri baribir yaxshi bo'lsin, shu мужественный bo'lsin, da. Ya endi mayli, qasholi yaxshi emas, lekin yaxshi topsa yomon emas. Ana, yaxshi gap bo'ldi Sabina. Lekin baribir er-xotin harakat qilsa birga yaxshi bo'ladi, To'xtamurod aka. Hayotda o'zingizlar bilasizlar. Dangas odam hech qachon boy bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Juda to'g'ri. Bu boshqa gap yo'q. Sendan harakat, hech qachon dangas bo'lmagan. Boy odamni kallasi ishlab turibdi. Ha. Bir-biriga qo'ysa ikki bo'lishini ham biladi. U kechqurni bilan bir simini ertaga qanaqa qilib ikki sim bo'lishni o'ylaydi. Kambag'al shu bugun topib qo'ysa bo'ldi, qornim to'ydi-ku deydi-da. Soat necha bo'ldi deydi-bo'ldi. Ishga borish kerak deydi. Mana shunaqa Sabina qiz. Xo'sh, biz Sabina xonni quruq jo'natmaymiz. O'tkir Qoshiyev haqida eshitganmisiz? Eshitgan deyman. Yaxshi yozuvchi edilar. O'tgan. Lekin hali ham shu inson bizni oramizda. Chunki o'zlarining kitoblari bilan hali ham biz uni asarlariga mushtoqmiz. Kuchli yozuvchi, faylasuf yozuvchi. Juda kechgan umrlar. Albatta o'qiysiz. Rahmat, albatta. Sabinaxon, onangizga rahmat. Rahmat, katta katta. Biz salomimizni yetkazib qo'ying. Sizdagi qizni chiroyli tarbiyalaganlari uchun ularga ming rahmat. Rahmat sizlarga. Doim yaxshi joylarga. Sog' bo'ling. Rahmat. Yaxshi bo'ling. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Nimalar bo'lyapti deysizmi? Hozir ko'rasiz. Keyingi ishtirokchimizni ham chaqiramiz. Sevara Xolmatova 20 yoshda Toshkent shahrida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan. Hozirgi kunda vaqtinchalik ishsiz. Kelajakda turizm yo'nalishida o'qishga kirishni orzu qiladi. Sizga topshirilgan vazifani shunchaki bajaring, tamom degan so'zlarni hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i hayotda aniq maqsadi bor, o'ziga ishongan inson bo'lishini istaydi. O'ziga mos juft topib, baxtli bo'lish istagidagi 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan insonlarni haftaning har dushanba kuni soat 10:00 da shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanaliga yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etish uchun taklif etamiz. Har qanday soxta Telegram botlariga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sevara qiz, Sevara Xoshimova degan bir jurnalistimiz bo'lardi. Eshitganmisiz? Eshitganman. O'xshab ham ketarkansiz. Qani edi endi qarashlari ham o'xshasa. Toshkent shahri qayerdan keldingiz? Toshkent shahri, Yashnobod tumani. Oilada nechtasizlar? Men bitta farzandman. Bittagina farzand. Ota-ona bormi? Bor. Adam, oyam. Adajoningiz ishlaydilar? Ishlaydilar. O'zlarining bizneslari. Oyajoningiz ham ishlaydilar? Uybekasi. Uybekasi, ikkita xotin uyda ayol deylik, ha. Siz qiz bolasiz-ku. Ikkalanglar uyda zerikmaysizlarmi? Yo, nega? Ha, ish ko'p, ovqat pishirish, yig'ishtirish. Jo, ovqat ko'p yeydiganga o'xshamaysiz o'zingiz. Yarim soatlik ish-ku-la hammasi. Xo'sh, Sevara, o'zi yana qo'shimcha hobbilaringiz ham bormi? Kitob o'qiyman. Kitob o'qishmi? Yaxshi. Yaxshi. Yana pishiriq pishirishlarni ham. Pishiriq pishiraman. Masalan aytaylik, hozir sizga To'xtamurod aka aytdilarki, kelin poshsha
Ben hazır mesela, bana şu kafkasçı, şaşlıgı var, kartoşkası var, hemen asası içi de asarttı. Çırağıyla tamam yedim, kel yaptı deseler, ne maklasız ve kimge müracaat kılasız? Birinci oranda YouTube, internet. Ha, bor bo'lsin qaynanajon YouTube'a. Yaxshi narsa chiqdi. Chiqdi. Darro YouTube'ga kirishadi. Topadi. Qaynanajon bechara shunday qilib aytib beradi. Birinchi qozonga yog'ni solib qo'y, yog' qiziguncha tezda piyoz bilan go'shtni qovurib olasan deydi. Sevara qiz, nimalarga yana qiziqasiz? Qiziqishingiz bormi yana? Kiyim tikishmi, boshqami? Tumlayman, tikaman, to'qiyman. Ha, ya'ni bormi? Nima to'qiyman? Ha. Sharfla to'qiganman, chaqaloqlarga anaqalar, oyoq kiyimchalari. Buyurtma qilib sotsangiz ham bo'ladi buni. Bo'ladi, bo'ladi. Qilasizmi shuni ham? Bo'lgan. Ha, yaxshi. Ana, pul ishlash bo'ladi. Albatta, albatta. Uy bekasi emas. Biznes. Biznes, ana. Harakat kiyim bekasi bo'ladi. Ham kiyim tikadi. Ko'rdingizmi, uyimga keladi dedi ki. Demak, ishi bor. Albatta. Onangiz ham yordam beradi, a? Albatta. Ona o'rgatganlar. Ha, bo'pti degan, ona o'rgatgan. Ota nima ish qiladi? O'zlarining bizneslari bor. Bizneslari bor. Sevara, hayotda kumiringiz bormi? Siz yaxshi ko'radigan, havas qilib, o'shanga ergashadigan insoniz. Kumir tushunsangiz kerak. Adam. Adangizmi? Ona ham emas, ada ekan. Adam. Qani adangiz haqida gapiring. Otangiz haqida? Adam mana o'zim aytgandek, o'zlarining bizneslari bor dedim. Aha. Eminman shuning uchun ularga havas qilib, o'zim bizneslari bormi? Ha, o'zlar ularga havas qilib, men o'zim o'qishga kirmoqchiman. Turizmga. Aha. Zarur berish. Aha. Management. Qaysi tillarni bilasiz? Ingliz tili, koreys tili, rus tili. Koreys tilini ham bilasizmi? Bilaman. Yaxshi. Faxriddin, qani turingchi o'rningizda? Ey xudoga shukr, charchab ketdi o'tirib. Faxriddin, aytaylik siz endi hozir gul ko'tarib keldingiz. Gul ko'tarib keldingiz-da. Guldi. Ha, mana shu mikrofon gul deylik, ha. Qani shuni endi Sevaraga bitta nima deb berasiz? Men Sevaraxon, turing o'rningizda qizim. Nima deb berasiz? Qani? 8 mart bilan tabrik. Ha, tabriklayman. 8 mart bilan tabriklayman. Ey xudo, yaxshi ham bor ekansan. Ha, yaxshi ham bor ekansan. Eshting, mahorat darsini eshting endi. Rahmatli Rana opamga nima degansiz? Men hech qachon gul bermaganman. Omir opa, turing ketdik. Yo'q, qasam so'ramoqchi edim sizlardan. Masalan, gulni mana mayli qizimizdan yetsin. 100 ming turadimi, yaxshi gul 200 mingmi? Voy, o'lay, hali gulni ichib turishni ham bilmaysan, to'g'ri? Yo'q, bilmayman. Mana nech pul turadi hozir? 300 minggacha, 350 gacha bor. Ha. Nima kelardim? Bugun bayram. Sağ olun, selamat olun. Mürin sağ olsun. Namını alıp bir gülap koyarsan bir katta dastadır. Ay Huda, kuş koreke. O ayol hiç kaçan upullu barıp gül satıva mıydı? Amaydı. Ruz oraya neyse satıda. Kireydi. Mantı kas konap geledi, yok bize dast... Ya bor shunaqa erkaklar bor. Azizlar, aziz ayollar, o'zimiz o'rgatdik shu narsaga erkaklar. Gul nima bo'ladi? Hatto 3 kun turadi, 4 kun turadi, ayqab chiqib qo'y, cho'lib qopdi deydi. Chelak hisob qo'y, vazir hisob qo'y, bankga hisob qo'y. Shuna guli yo'q bir haftada. Lekinchi to'xta bir taka. Ana shunday paytdachi sizdan ko'ra o'tkir fikrlaydigan bolalarga ta'lim berish kerak. Men hozir tan olib aytaman, mana shu umridan kelishimda ne ko'z bilan ko'rayki, turmush o'rtog'im qo'lida gul. Yiqilib qolay dedim. Kim bilsam, bolalarim aytibdi. Adajon, oyjonimni gul bilan kutib oling desa, endi gul nima deb beraman desa, adajon olib keling gul. Bolajonlarim, sizlarni boringlarga shukr. Hammasi uchun rahmat. Lekin faqat mana shu gul berayotgan chog'da, bilasizmi? Men onasi deb qo'ydilar bo'ldi. Azizlar. Gulni bersa ham bir balo, bermasa ham bir balo deysizlarmi? Biz ayollar quloğimiz bilan eshitamiz. Siz erkaklar ko'zingiz bilan ko'rasiz. Mana shu narsa to'g'rimi yo'qmi, Sevara? To'g'ri. Ana endi eshiting. Qani boshqatdan ayting. Nima deysiz? Mana shu gulni men senga beryapman. Bu seni dunyoga boringiz shukronasi. Qani aytingchi? Qiynar, qiynagan. Qiynaganmi? Bo'lmasa boringa shukr deb qo'ying. Boringa shukr. Shu gap kerakmi? Ana. Bu gap bo'lsa ham qiyin gap. O'tiringlar. O'tiringlar. Azizlar, xullasi mahorat darsimiz tugadi. Nima bo'lgan taqdirda ham shu gulni so'z bilan qo'shib berishni eplaylik. Ayolim tug'ilgan kuni bo'lib qolsa, qizlar. Boshlandi. Buket gullar olib kelishadi. Bar qurib qoladi deydi. Hammasi qo'yib qo'yadi. Ana.
Ama çelik izahladı, banki izahladı, kop koyardı. 4'te, 5'te, 6'te, katar kop koyardı yöleydi. Aynen. Cem ertesi ki, şunca göre kap koyardım. Şuna ki yetseydi bu miydi? Pulunu verip koy kazını, ne yapardım? Aynen. Ay Kuda, dünyadaki erkekler hamas bir kıl fikirleydi bunu mabbala. Doğum şuna ki, uçşu lahzadaki ayolunu bahtiyarlık için. Doktor burada ki? Yani bahtiyarlık da yine bir tane soğuk var kendi evine yetip koyken yaşıyor. Yani gül götürüp geldi 100 binge. He. Var yani. 50 binge aladım. O. Bir dasta gül. Hop geldi. Ben bir karnılaşımızda tuğulgen günüyken boramaz. Gül hop geleyim dedi. Menge. Arkadaşlıktan var bir gül hop geleyim dedi. Şimdi tuğulgen günü boramaz. Vardım de. Tuvayda kosup dururken güllü satı aldım, tuva kemana. O yakışı. Sonu muydu? Haa, tuva kemana satı aldım da, ne demek gülap kemana? Meşik gül dedim. Turadı. O gül, solup kalan dedim. Bu turadı o iyi dedim, bir yıl, iki yıl, o sadık halim. Aynen. Bu arsam hali, kabargen bir anakamız. Şunaka kurcan bakıyorduk ki, vay kuzum halagen gülüm geldi. Aynen. Azizler bizlere şuna kanki hangi amalar idi, nima bo'lgan taqdirdayam. İnsanlarni boriga shukr qilib yashashni va oddiygina sovg'ani yonida chiroyli so'zni qo'shib aytishni hech qachon unutmaylik. Bizning niyatimiz shu. Nima bo'lgan taqdirda ham biz faqat sizga yaxshilik ilinuvchilarmiz, esingizdan chiqarmang. Xo'sh, bo'lmasa biz Sevaraxonga javob bersak, Amina opa. Men hozir bularga Ayol matonati degan kitobni taqdim etgim kelyapti. Afsonaxonning kitoblari ekan. Albatta o'qiysiz. Aytdi-yu, men yaxshi ko'raman. Ha, kitob yaxshi ko'raman. Oyiz bilan o'qdim. Bas Sevarani aynan odobi menga yoqdi. So'rangchi, bironta ikkita qizdan birontasini qalbida bir yoqqan bormi? Yo'qsa gapirardi-yu. Qani ikkalasi ham yoqqan. Ulash ko'shki edi. Ana. Ikkalasi ham yaxshi qizlar, lekin bular aynan Faxriddinni hayoti uchun emas, to'g'risida endi. Turmushga chiqmagan qizlar. Yo'q, o'ylagan o'yiga yetkinchachi, bular o'yiga yetiboradi baribir. Ha. Faxriddin, kelishdiga o'g'lim. O'shanda hammasi yaxshi bo'ladi. Sog' bo'ling, omon bo'ling, lekin biz sizni quruq jo'natmaymiz, a To'xtamur aka. Albatta, mana bu oyi. Said Anvarni. Said Anvarni zo'r yozgan bir kitobi bor. Abdurahmon haqida yozgan. Diyarmış, Abdurahmon qiziq diyarmış degan kitoblar. Sog' bo'ling, albatta o'qing, xo'pmi? Xo'sh, xulosa, marhamat Amir opa. Endi xulosa qiladigan bo'lsak, Faxriddinga yetadiganini yetdik. Xo'sh, sal o'zini-o'zi boshqaradigan darajada sal kuchliroq bo'lish kerak. Bo'shroq bo'ladi. Juda ham bo'ladi. Juda ham bo'ladi. Juda ham bo'ladi. Demak, ikkita qizga kelsak, hayotga tayyor qizlar. İyi fikirlash qobiliyati ham kuchli. 10 yosh kichkina qizlar, lekin dunyo qarashini o'tqizib turg'izadi 10 ta Faxriddinni. Faxriddinga yo'l ko'rsatishyapti. Azizlar, mani berbadavlatlarimni bugungi dastur haqidagi xulosalarini eshitdingiz. Men ham o'z fikrimni bildiraman va dastur boshida berilgan o'sha va'dani yana bajaramiz. Undan oldin esa Vertera kompaniyasiga, Modo Concept mebellar uyiga va shuningdek Voldam liboslar do'koniga yu ko'rinish uchun esa Gulbahorxon To'xtaxo'jayeva minnatdorchilik bildiramiz. Darvoqa dastur boshida va'da qilingan o'sha gap. Baxt nima ekan o'zi? Sog'likchi. Va aynan oila deganda biz nimani tushunamiz? Baxt deganda bu o'sha g'amlari bor qirolichalik bir davlatni emas. Ya'ni aytishadi-ku, qirolichalarda yashaydi, lekin chinakam baxti yo'q. Mana shu darddan hammamizni asrasin ilohim. Chinakam baxt bu oddiygina hayotda yashasangiz ham bir-biringizni qalbingizni siz gapirmasdan turib ko'zlar bilan tushunishdir. Mana bu oddiy baxt bo'ladi va chinakam baxt bo'ladi. Yoki sog'lik haqida ko'proq gapiramiz. Dardi bor, dard emas, chinakam sog'lik bo'lsin ilohim barchangizda. Va eng muhimi, soxta do'stlardan ko'ra 1000 ta tashqarida soxta do'stingiz bo'lsin, oilangizda sizning baxtingiz bo'lmasin. Chinakam 1000 ta soxta do'stdan ko'ra oilangiz ilohim bor bo'lsin deymiz. Xulosa chiqarish o'zingizdan. Ko'p kemas, ertangi didor qadar omon bo'ling. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.